Bilaman, charchayapsiz. Ichingizda ko'p oy borligini sezaman. Ish, yumushlar, mas'uliyatlar hammasini yelkangizda ko'tarib yuribsiz. Ba'zan og'irligini hech kim ko'rmaydi. Lekin men sizni tushunaman. Shuni bilishingizni istayman. Men siz bilan chin dildan faxrlanaman. Biz uchun qilayotgan har bir harakatingiz mening qalbimga yetib boradi. Hatto sukutda qilgan zahmatlaringizni ham ko'rib turibman va qadrlayman. Siz meni suyanchig'imsiz, kuchim, ishonchim, har kuni yonimda turgan insonimsiz. Har doim shunday bo'lib qoling. Sizdek insonning rafiqasi ekanimdan faxrlanaman. Bilaman, charchayapsiz. Ichingizda ko'p oy borligini sezaman. Ish, yumushlar, mas'uliyatlar hammasini yelkangizda ko'tarib yuribsiz. Ba'zan og'irligini hech kim ko'rmaydi. Lekin men sizni tushunaman. Shuni bilishingizni istayman. Men siz bilan chin dildan faxrlanaman. Biz uchun qilayotgan har bir harakatingiz mening qalbimga yetib boradi. Hatto sukutda qilgan zahmatlaringizni ham ko'rib turibman va qadrlayman. Siz meni suyanchig'imsiz, kuchim, ishonchim, har kuni yonimda turgan insonimsiz. Har doim shunday bo'lib qoling. Sizdek insonning rafiqasi ekanimdan faxrlanaman.